Manzilingiz yakın, yo'lingiz yorug' va ravon bo'lsin degan ibora juda topib aytilgan. To'g'ri, ba'zan inson boshiga ne kelsa, avvalo uning sababini o'zidan qidiradi, ammo bu sababga yondosh tashqi omillar ham bo'lsa, boshga tushganidan qochib bo'lmas ekan. Jizzax viloyatidan o'tgan avtomobil trassasida o'smir yigit yo'l qoidalariga amal qilmadi. Shu bilan birga yo'lning kechki payt yoritilmasligi transport hodisasining o'lim bilan tugashiga sabab bo'ldi. Xalqaro ahamiyatdagi M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining Jizzax viloyati G'allaorol tumanidan o'tgan 1021-kilometri. 22-iyun kuni kechki vaqt soat 21:15lar atrofida mana shu yerda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi 15 yoshli yigitning o'limi bilan tugadi. Hodisaga birinchi sabab yigit yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tishi bo'lsa, ikkinchi sabab ushbu yo'l kechki payt yoritilmaydi. Yo'l chetlarida yoritish tizimi o'rnatilgan, chiroqlar mavjud. Hududda barcha zarur belgilar bor, ammo elektr energiyasi berilmaydi. Oqibatda bir o'smir hayotdan ko'z yumdi. Ana shu joyda o'zida 4-5 odam bo'ldi. Bir chorasini ko'rish kerak-da. Samarqanddan kelayotgan mashina narxdan pastga qarab keladi, juda qattiq keladi. Jizzaxdan bor-bor aytganlar, svetofor bor, bir to'xtab oladi shu yerda. Lekin Samarqanddan kelayotgan mashina juda qattiq keladi. Shu yerdagi odamlarning aytishicha, bu yo'l yoritilmagani sabab odam o'limi bilan bog'liq birinchi holat emas. Biz xalqaro ahamiyatga ega deb aytayotganimiz, bir kunda 10 minglab avtomashinalar harakatlanadigan ushbu yo'l yoritilganda ehtimol piyodalar o'tishi uchun belgilanmagan joydan o'tayotgan o'smirni ham haydovchi payqagan bo'lardi. Xo'sh, hudud nega yoritilmaydi? M39 yo'lda bayağı asfenalarda obodonlashtirishning balansida xizmat ko'rsatadi. Texnik kamchiliklar var, çünkü onu çıkıp durmuyor. Bizde biz tamamen trasmatörler ulanan visoki lineage. Fakat asfenalar yakış gerek oldu bunlar. Hazır yarış boyunca, tok boyunca karzlarlık mevcut emez. Başta ötken yılı anabal soğuk tüfeyle inirgen tecez maksatı uçurulgen. O şundan beri hali endi hokimiyat ruxsat bersa yoqamiz. Ma'lum bo'lishicha, xalqaro ahamiyatdagi ushbu yo'lning 1014-1021 kilometrlar, ya'ni 8 kilometr qismi yoritilmaydi va bu G'allaorol shahar qismida joylashgan. Tabiiyki, yoritilmagan yo'lda avtohalokatlar ko'p bo'ladi. 2023 yilning o'zida yo'lning ushbu qismida 12 yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. EXV xodimlari bilan birga hamma lampochkalarni almashtirib chiqdi, yonib turadi. Hozir ham texnik kamchiliklar bor, uni bartaraf qilib yoqsa bo'ladi, yonadi. Bu 100% yonmaydi emas, hammasi yonadi, 90% svet yonadi yo'lda. Qishning anomal sovuq kunlarida, aniqrog'i undan ham oldin, ya'ni 2022 yilning noyabr oyida elektrni tejash uchun o'chirilgan aytilayotgan chiroqlar mana yozning jaziramasi kelibdi hamki yoqilmagan. Holbuki eski chiroqlar energiya tejamkorligiga almashtirilganiga ham ancha bo'lgan. Tuman obodonlashtirish bo'limi mas'ulining ushbu izohidan so'ng tuman hokimligi mas'ullariga yuzlandik. Hokimiyatdan buyruq berilmagan, o'chirilsin degan yoki shu nima elektr energiyasini tejash maqsadida degan narsa buyruq berilmagan. Hozir ichki guruh tuzamanda, obodonlashtirishdan shu yerga mas'ul shaxslar hammasini tuzamanda, qani masalani ko'rib chiqib, bugundan bartaraf etamiz. Muammoning bartaraf etilishi yaxshi albatta, ammo nega shu vaqtga qadar biz mikrofonlarimizni yuzlarga tutgunimizcha bu haqda o'ylab ko'rilmagan. Savollarimizning bu qismiga qoniqarli javob ola olmadik. Shu kabi va boshqa tusdagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida tumandagi haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar ham tashkil etildi. Tezlikni oshirmaslik, hushyorlikni yo'qotmaslik, qoidalarga amal qilish bo'yicha ko'rsatmalar berilib, aksi ayanchli oqibatlarga olib kelishi yana bir bor tushuntirildi. Yo'lning yoritilishi bo'yicha berilgan va'da bajarilishini esa kuzatib boramiz.